Salam aleykum, kanalımızın qadirli muhlislari, kanalımızda xoş gördük. Mana bolajonlarımız üçün yana bir ajoyib pechenyalarni pishiramiz. Mana birinchi navbatda tuxum bilan shakarni yaxshilab aralashtiramiz. Bir chimdim tuz solinadi. Vanilinli shakar. Eritilgan sariyog'ni qo'yamiz. Va oxirida mana smetanani solib, hammasini birgalikda yana bir bor aralashtiramiz. Endi bu aralashmamizga un bilan razrixlitelni birgalikda elakchadan o'tkazamiz. Va o'rtacha yumshoqlikda xamir qilinadi. Mana yumshoqqina xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi stol ustiga qo'yib, ikki bo'lakka bo'lib olamiz. Endi alohida idishimizga 2 yoki 3 osh qoshiqda kakaoni elakchadan o'tkazamiz va bir bo'lak xamirimizni mana shu kakaoga aralashtiramiz. Xamirimiz 2 rangda bo'lishi kerak. Mana biri och rang, biri esa to'q rangda. Endi har bir zuvalamizni uzunchoq shaklida yoyib olamiz. Endi ikkalasi birga yoyiladi. Mana yoyib oldim. Endi qo'limiz yordamida uzib-uzib xamirni dumaloq shaklga keltiramiz. Ko'rib turganlaringdek, ko'rinishidan juda ham ajoyib. Chiroyli chiqdi. Mana endi bu pechenyalarimizni 160 daraja issiqlikda 15-20 daqiqa pishiramiz. Mana bolajonlarimiz uchun ajoyib yumshoqqina pechenyalarimiz ham pishdi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Vaqtlaringni ayamasdan bu videoni ko'rganlaring uchun sizlarga rahmat aytaman. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr-sog' bo'linglar.